Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli televizyon İslam ve biz programımızın 55. saniyyə görüşünlərində qızğın qarşılayırıq. Mən Abdullah Yalğın. Qadirli görürmələrimiz, həmənlərə məlum olğandakı proqramımızda başlayan gündən tarixi günkəgəcə hər proqramımızda, hər həftədə hər bir müsəlmanın İslamda çoxum eniq, roşan düşünülüş gərək bolğan mövzularını ayrım-ayrım tema şəkildə huzuruna sunub gəliyatımız. Proqramımızdan daimlik mehmini həmənlərə tanışıb bolğan hürmetli ustaz, Şərq Türkistan Ülümalar Birliği əzası, şundaqla Dünya Müslüman Alimlər Birliği əzası Abdurrahman Cemal Kaşğari'nin təklif qıldığı qiyməti vaxtdan çıxırıb qədəm təşəkkür qılğanlar üçün köpünə rəhmət edirəm. Allah razı olsun. Qadirli görürmələrimiz, proqramımız Naq Meydandan YouTube, Facebook arqılıq tarqıtılıvatıdır. Ekran aldı çıxıb duruyatqan numurlar arqılıq arqandaq uçur, yoki fikir, mülahizələr bolsa, yoki sual bolsa yollasanglar buldu. Şundaqla köplügən qarindaşlarımızdan faydalanış üçün həm bəhərlər qoyuşuna, həm unutulmağızlar. Programımızda biz ötken saatdə baş temimiz mesela siyaset və əxlaqla münasibət toxtalğandıq. Və programımızı bundan ki bəlkə bir qancha saat sanımızda şunun münasibətli bolğan tema bilan davamlaşdırğanlığımızı degan toq elanımızdan bədoq bugün əxlaqның siyasi hərəkətdəki roli. Mayli bu başquruvchi sifatida bo'lsin yoki bir tashkilotningki a'zolari bo'lsin, haq-huquq, majburiyatlar, axloq nada qanday o'rin oldi, bularni to'xtalamiz. Albatta o'tgan soatningki davomiy shaklda bir program texnik ishga kiramiz. Ustozimiz programni boshlasak, bugun axloqning siyosiy harakatdagi roli dedik. Oldi bilan shu axloqning siyosiy harakatdagi roli nima degan savoldan kirsak. Bismillahirrahmanirrahim. Alemlerin ilgisi olan Cenab-ı Allah hamsına olsun. İnsaniyetke rahmet, adalet, erkinlik ve insani hukuklarını epkegen Peygamberimiz Muhammed Aleyhisselam'a dua selamlar olsun. Maksat gelsek, siyasi hareketlerinin samimiyeti durus buluş. Şahsiyetçilikten hali buluş. Hikmet bilen iş kılış. Ve siyasi prensip asasında reallık uygun şirket kılış katarlık ahlaklarda namayan buldu. Eğer siyasi hareket hatalıklarını tüzütüş ve özünü tekşürüp turuşta ahlaki kıymet karaşlar reay kıymet kalsa bu siyasi hareket arka çıkınıdı, itibarını düşürüp aldı ya ki bütünley tüküşür. Ahlaktan siyasi hareketini terakki kıldırışta ve siyasi hareketini prensipe uygun ebberişte hem de kimlik ve vatan milletini kutkuzuştan ibaret siyasi prensiplerini işe aşırışta alayda roluna bağlı enak bir hakikat. Hem de ahlakın siyasi hareket ve siyasi rekabette rolünün ya ki münasebetinin bağlılığını Peygamberimizden ki bunu hadisinden körvağını buldu. Peygamberimiz innema bu'istu li utemmime makarimel ahlak. Men isil ahlakları mükemmelleştiriş için, insaniyet dünyası kanat yaydırış için, insanların en ilgar bir nemunlik şekilde keltiriş için evetilgen peygamber. Biz Muhammed Aleyhisselam'ın ki ümmet bolu süptümüz bilen kaysi bir hareket, kaysi bir faaliyet ya kandak bir iş bilen şugulunaylı özümüzde Müslüman deb dava kıldıkemiz, İslam'dan kıymet karşı boyunca yaşayman deb qaraydıkemiz, Peygamberimizden bu körsetmesiga boysunuşqa ve siyasi faaliyetlerimizde muş asas etmanışqa mecburumuz. Şuna bu hadisin royuqa asasen siyasi faaliyet olsun, ya ki iqtisadi, ya ki ictimai, ya ki başka faaliyetler mi bu güzel ahlaktan dinimizde ayrılanmaydı. Hoş. Şundaqla bu ahlakның millet terbiyeleş ve devlet kuruştumu alayda rolü var. Çünkü güzel ahlak, soygu muhabbetlik, qeyrindaşlık, birbiriga ilgi çıkıdığan ve hemkarlaşış ruhi ege, müstahkem bir cemiyetini şekillendiriştumu güçlük rol oynaydı. Şuna önümlük ictimai özgertiş hareketi ebbarımız deb qaraydigan bolsak, bu önümlük ictimai özgertiş hareketi ahlak üstü kurulgan siyaset arkalık meydana çıkıyor. Yani cemiyet demiş özgürlüş olmaydı desek, bu özgürlüşne peyda kıldıgan amel ahlak üstü kurulgan siyaset oluş lazım.
Çünkü her bir şahsda siyasi ahlak deydigan bu hukum şekillengan vaqtida her bir şahsni vatani qarta, millati qarta ve başka mecburiyetleri qarta hizmet qilishga haydakchi bo'ladi. Hem de vatani olsun, ya milleti olsun, ya kıymet karşı olsun, ya kimlik olsun, onun ziyonlik ish harakat qilishdan to'sab qoladi. Şuna ahlaktan chetlagan siyasi faaliyet gerçi vaqtliq natija qozongandek bo'lsa-mu, gerçi bazı ishlarda unum qozongandek bo'lsa-mu, lekin siyasi jihatdan uni o'zini o'ttirib olganlik deb qarashga bo'ladi. Yoki bo'lmagan bo'lsa millatninki uzun bosqichliq bu harakatida millatning ziyon tortishiga yo'l ochganlik deb qarashga bo'ladi. Gapning xulosasi mana shu. Xo'sh. Hakikaten muhim tem bo'ldi. Hamda siyosiy yetakchininki axloqiy mas'uliyati nimalardan iborat? Siyasi harekatdan hukuma qarsak, siyasi hareket demek teşkilleniş orqali xizmat qilish. Adalet, erkinlik ve insani huquqlarni qo'lga keltirishda boshqa tashkilotlar bilan qarindoshlarcha pokiz raqobatlash. Masalan, Uyg'ur jamiyati qarasa, nechilagan tashkilotlar. Xo'sh. Bularning raqobat bor. Bo'lish lozim. Bo'lmasa taraqqiy qilolmaydi. Ammo bu yer qarindoshlarcha bo'lish lozim. Xo'sh. Bir akık o'xshash, atisiga o'xshab mehr-muhabbat bilan bo'lish lozim. Qalbi poklik bilan bo'lish lozim. Bir-birisiga ziyonkashlik qiladigan, dushmanlik qiladigan, yiqitsam bo'ldi deydigan yoki uni mollaqa qo'zib, uning o'rniga men desam bo'ldi deydigan bu illatlardan xoli pok bo'lish lozim. Shuningdek, ijtimoiy munosabatlarni kuchlantirishda yaxshilik va hamkorlik qilish ruhini kuchlantirish. Millatninki ehtiyojlari bo'lgan bo'lsa, uni qandash siyosiy harakat. Masalan, ba'zanlar ma Ko'kay jamiyatini tanqid qilib, un guruch taqitib bir ish qilish yurdi. Bu bir siyosiy harakatning bir parchasi bo'lish lozim. Chunki bu jamiyatda yashaydigan insonlarning bir qisminingki ehtiyoj bormisi bor. Bu ehtiyojni siyosiy harakat bo'lish to'g'riliq, garchi qo'zg'in to'yg'izishi bo'lsa-mu, yoki boshqa ehtiyojlar bo'lsa, uni qamdash bu siyosiy harakatning ijtimoiy vazifasi. Siyosiy vazifasi ayrim, ijtimoiy vazifasi ayrim. Shuning bilan birlikda millatning ehtiyojlarini qamdash va jamiyatning kuchlarini to'g'ri nishonga markazlashtirish qatorliqlarda yekillandi. Mana bu siyosiy harakatningki xulosasi yoki hukmi. Shunga bu siyosiy harakat axloqning ko'rsatmasi bo'yicha faoliyat olib borsa, ko'zlagan foyda manfaatlarni qo'lga keltira oladi, ziyonni mumkin qadar azaytadi. Azayta oladi. Agar axloq rioya qilmay qolsa, siyosiy harakat o'z orasida yoki qarindosh tashkilotlar bilan axloq rioya qilmagan vaqtida ichki to'qinish sodir bo'ladi. İçki talash tartish paydo bo'ladi. Bir-birini dushman ko'radigan, bir-biriga dushmandan nafratlanadigan bunday yomon oqibatlar kelib chiqadi. Bunaqa misol keltirish hojatsiz. Biz yashayotgan bu davr yaqinda 5imizdan 3-4 oy mobaynida yoki mushu 2020-yil 5imizdan kechirgan tashkilotlarningki yoki siyosiy faoliyatchilarning o'zaro munosabati buniki naq shohidi fakti. Yani bizde ahlak krizisi yüz berdi. Ahlak krizisi yüz bergenlik için içki çokunuş, içki talaş tartış, birbirine düşmanlık qilish, düşmanlık qo'yib bir-birisining bir yerini kovalaşdan ibaret. Bu krizis içinde yaşaganlık bu bizdeki dal ig'ir illatlarning birisi. Şahit. Hem de bu yetakchininki axloqiy mas'uliyati to'xtalgan vaqtimizda albatta mansab masalasi biroz to'xtalishga to'g'ri keldi. Boshda shuni deymizki, siyosiy harakatga siyosiy mansab şarap emas. Bizning e'tiqodimiz, kültürümüz, medeniyetimiz qarta. Belki mas'uliyettir. Bu siyasi hareketki yoki siyasi faaliyetki bu mansab qobiliyatli ve yaramlıq odamlarni tarbiyalaydigan iqtidorli odamlarga uyg'un qilgan mansab. Buning o'lchim bor. Hammadan buning yaramaydi. Hammadan buning munosib kelmaydi. Qobiliyat, iqtidor. Yani o'zi bilan kesilmaydi. Ben bu hareketni ebman pijak aburib qo'yib tashib etsam mayli desa bo'lmaydi. Keyinidan mayli qaysi bir holat bilan bu dunyodan xo'shlashgan vaqtida yoki mansubdan ma'lum mezgildan keyin tushgan vaqtida bu harakatni bu ishni ebmanadigan yaramli avlodlarni yetishtiradigan bu qobiliyat bu odamlar topilsa enin keyindan uni yetakchilik salohiyati ega deymiz. Chunki yetakchilik yoki yetakchi degan
birlikka kelgan, millatni birlikka kelgan prinsiplar asosida ep ma'nolaydigan. Bizsa ayandın, bizsa mayandın, bizsa tağdın, bağdın emas, birlikka kelgan siyosiy prinsip asosida ish harakat qilib millatni tutib tura oladigan. Millatni to'g'ri yo'lga yuzlandira oladigan. Millatning kuchini haqiqiy dushmanga qarta oladigan. Tashkilotni intizom va hamkorlik ichida ish harakat qilishni saqlay oladigan. Shundaqlab tashkilotdagi a'zolarning o'zaro bir-biriga moslashib, hamkorlashish ruhini ishga oshira oladigan. Navada o'z tashkilot ichida yoki boshqa tashkilotlar bilan talash tortish yoki to'qinish yoki ziddiyat shakllangan bo'lsa, buni jidal majroga, sat haqoratga aylantirib o'tmasdan, balki hamkorlashish omiliga aylantira oladigan ma'naviy yetakchidan iborat. Yoki ma'naviy shaxsdan iborat. Buni lider, buni yetakchi deymiz. Agar siyosiy maydonda kishilar siyosiy mansabga chiqqan vaqtida cho'ng bo'lsin, kichik bo'lsin, buni sharaf deb qarab qolsa, yoki baza deb qarab qolsa, yoki g'animat to'playdigan bir fursat deb qarab qolsa, bunda qarab qolish natijasi millatning g'amini yemasa, millat uchun, xalq uchun, e'tiqod uchun, kimlik uchun xizmat qilmasa, yoki shu tashkilot o'ttirib qo'ygan siyosiy prinsiplarni ishga oshirmay qolib qolsa, siyosiy jihatdan samimiyatsizlik qilgan bo'ldi. Siyosiy jihatdan samimiyatsizlik qilgan hisoblanadi. Shuningdek, siyosiy mansabda ba'zilar o'zi mag'rurlanib, o'zining o'rnini cho'nqirib boshqa tashkilotdagi kishilarni yoki o'zining boshqa tashkilotda qo'yib turilib, o'zining musulmon qarindoshini haqoratlasa, kamsitsa, yoki ba'zilar o'zini birdan bir qo'mondan ko'rib, yoki o'zini birdan bir ulug' siyosini ko'rib, yoki o'zini alohida so'brman shakllik ulug' bir doi ko'rib, mutakabbirlik qilsa, boshqalar cho'ngchilik qilsa, boshqalarni e'tibor olmasa yoki yaratmaydigan bunda kesil bo'lib qolsa, bu siyosiy shaxslar uzun vaqt o'zining siyosiy e'tiborini jamiyatda yo'qdir. Uzun qolmay jamiyat keraksiz unutilgan bir shaxsga aylandi. Buni obdan his qilish lozim. Shunga bu siyosiy sohada qarindoshlar ara kamtarlik ruhi axloqning yurak, axloqning asosi. Bu cho'ngchilikni nega qilindi desa, dushman qilin. Ammo qarindoshlar ara kamtar bo'lish, bir-birisining fazilatini o'rganish, bir-birisining ortiqchiligini o'rganish, ammo mutakabbirlik qilish saqlanish lozim. Mutakabbirlik dinimiz eng og'ir xatolikning birisi. Shuni bilish kerakki, bu nuqtada siyosiy faoliyatlar axloqiy qimmat qarashlardan chetnigan vaqtida kelib chiqadigan yomon bir oqibat bor. Buni o'ylash lozim. Siyosiy harakatlar axloqiy qimmat qarashlardan chetnigan vaqtida jamiyat siyosiy faoliyatda zirkidi. Jamiyatda kishilar siyosiy faoliyat qatnashdan qochadi. Neticede nima yuz berdi bo'lsa, siyosiy faoliyat, siyosiy kurash, siyosiy hayot oxiriga chekildi. Biz yashayotgan bugungi oy bu kundan shunga paket. Demek bir-birisiga haqorat, bir-birisini yaratmaslik, bir-birisiga mutakabbirlik qilish, sendan men cho'ng deyish, huquq talashish, mush ijtimoiy krizis yoki axloq krizis mavjud bo'ladigan bu odamlar o'zining e'tiborini tushirgandan so'ng, o'zining qimmatini to'kkandan so'ng nima yuz bersa, jamiyatdagi odamlarni siyosiy hayotdan qochirib qo'ydi. Bunda ish qilg'icha g'aybatdan saqlanaydi, suxanchilikdan saqlanaydi, yomon ishga aralashib qolmaydi. Nima qilsin deb bir bo'lak odamlar ola ishni nima qilsan qilib ol deb qochadi. Buni bilan siyosat qilganmi? Axloqdan ayrildi, bu jamiyatni siyosiy hayotdan, siyosiy ondan siyosiy faoliyatdan mahrum qilishga sabab bo'ldi. Shunga deydigan gapim bor deb, yozadigan gapim bor deb hamma gapni da'vo qilmayman. Shunga har bir gapni qilgan vaqtida bu gap foyda ekanamdi, ziyon etganmi deydigan bu ishni oqibatiga qarab ish harakat qilish intayin muhim bu deyman. Bu yetakchilarningki axloqiy mas'uliyati to'g'risida qisqacha izoh etmoqchiman. Ko'pdan ko'p rahmat hamda shu albatta har bir yetakchininki qanchalik kishi uningki axloqiy nimasiningki sapasiningki kishilar ko'rsatgan narsaniki qanchalik muhim ekanligi güzel şekilde aytib berildi. Jamiyatimizdagi ochiq reallig'imizni har bir inson his qilib turadi. Hamda har qanday bir tashkilotni shu tashkilot qilib turadigan, uni kuchaytiradigan, xalqning oldida e'tiborini ko'rsatadigan albatta tashkilot degandan bir odam yoki ikki odam boshqarib bo'lmaydi uni.
Shu tashkilotning ichidagi a'zolarniki, shu xizmatdoshlarniki axloqiy mas'uliyati nima degan vaqtida bilas. Teşkilat a'zolari qaysi bir tashkilot bo'lsin, dinimiz cheklagan. Xo'sh. Başta şunu deyimiz ki, dinimiz cheklagan her qanday işte yomonlik kelib chiqadi. Dinimiz harom qilgan har qanday işte musibat, ofat kelib chiqadi. Buni dastlab e'tiqod nuqtasidan, axloq nuqtasidan muayyanlashtirish lozim. Şuna deyimiz ki, siyasi teşkilatga a'zo bo'lgan qarindoshlar hasadxo'rlikdan, g'aybatxo'rlikdan, suxanchilikdan, bir-birisi bilan kelisholmaydigan yo'g'on mijozlik yoki mutakabbirlik yoki qaysi bir sababdan yoki bir-birisini yomon ko'rishga o'xshab bu nachar illatlarni saqlana oladigan axloqiy mas'uliyat ro'yiga ega bo'lish lozim. Ya'ni axloqiy mas'uliyat, siyosiy mas'uliyat degan bu ongning kallasida bilan shakllantirish lozim. Bugungi kunda yoki bugungi kunimizda siyasi hareketlerimizde en köp yüz berayotgan ig'ir illat yoki nachar illat emas hasad qilish. Xo'sh. Bir-biriga yomon gumonda bo'lish, bir-birini e'tirof qilmaslik, bir-biriga cho'ngchilik qilish, ijobiy fikr bo'lgan bo'lsa uni ilmiy shaklda o'ttirib tashlab, millatni qanoatlantirib, atrofiga odam to'plash yoki millatni o'ziga jalb qilish o'rniga boshqalarga o'zining ulug' odamni ko'rish uchun mush etish, haqorat qilish, bişemlik qilish, o'ktamlik qilish. Va shuning bilan birlikda o'ziga yoqmay qolgan yoki ba'zi bir fikrga kelishmagan bir tashkilotni, milliy tashkilot, qarindosh tashkilot o'zimning bir to'liqlimiz deb qaramasdan uni yiqitish o'rinish bugungi bizning tashkilotlarimiz duch kelayotgan eng og'ir axloqiy krizislarningki namoyandir. Reallik bo'lsa bu reallik, maydonda bormiz maydonda. Ism berish hojatsiz. Xo'sh. Ammo qalbi pok tutgan yoki inson bilan o'ylanganda buningga misalni o'zi tepib oladi. Şuna teşkilatga a'zo bo'lgan qarindoshlar musulmon bo'lishibdi bilan islomning adab axloq ko'rsatmalariga va siyosiy axloq rioya qilib ishning bashida. Har qanday bir ko'z qarashni bozor solmoqchi bo'lsa, har qanday bir masala o'ttirib tashlamoqchi bo'lsa, birinchi qilib uni ilmiy shaklda o'ttirib qo'yish. O'zining ko'z qarashini o'ttirib qo'ygan chog'da boshqalarga til haqorat ishlatmaslik. G'aybat qilmaslik, boshqalarning izzat obro'yiga chaqilmaslik lozim. Shundaqla har qanday bir so'rinda gap so'z qilgan vaqtida boshqalarni tillaydigan, haqorat qiladigan, kamsitadigan yoki tuhmat chaplaydigan, dinimiz keskin ham harom deb qaralgan bu nachar illatlardan saqlanish lozim. Chunki axloqqa uyg'un kelmaydigan bu turdagi nachar qilmishlar sağlam siyasi hareket uygun keldi. Sağlam siyasi hareketden nişan maqsadlar zid keldi. Hem bu yerda a'zolardan bir nechasidan yuqorqi o'xshash g'aybatxo'rlik, suxanchilik, tuhmatchilik, yolg'onchilik, eg'ir gumon paydo qilish yoki asossiz gumon paydo qilish degan o'xshash qaysi bir nachar illat shakllansa, tashkilotning yoki o'zi bor shu organning e'tiboriga ig'ir darajada ziyon yetkazdi. Şuna teşkilatga a'zo bo'lgan har bir shaxs birinchi o'ylab o'zi qadam qo'yadigan tashkilotni o'ylab tanlashi lozim. Musulmon bo'lish e'tiborli islomning qimmat qarshi uyg'un emasmi? Birinchi tanlaydigan narsa. Bizda halol harom deydigan bir falsafa bor. Ya'ni cho'ng bir qoida bor. Bu tashkilotning fikrlari, tasavvurlari, vositalari, taktikalari, yana bir narsalari halol haromga tushamiz tushunam. İlahi ko'rsatmak zid kelamiz. Mening e'tiqodim taqsham buni o'ylashi bu musulmonlik majburiyat. Musulmonlikningki bu taqozzasi. Shunga bir tashkilotga a'zo bo'lgan har bir qarindosh men mushrik esam Allohning oldida hisob beralamdim, beramandim. Savob ola olamdiman yo gunoh qilamdiman degan bu masalani o'ylash lozim. Xo'sh. Unda qilmay kallis kelgan bo'yicha sharkat qilaversa, yo jahon mushuken deb qarasa, yoki mushtaq qilsak maqsadimizni yetamiz deb qarasa, bu dunyolikni ziyon tortib harakatga ta'sir yetkazdi, oxiratga borgan chog'da u dunyolikni ziyonga uchirdi. Bu vajidan deymizki tashkilot yetakchilari bo'lsin yoki tashkilot a'zolari bo'lsin, har qanday sharoitda, har qanday vaqtda payg'ambarimizningki bir go'zal bir so'zi bor, buni esidan chiqarmaslik lozim. Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum axloqan.
Müminlerin en mükemmeli iman cihati ölçemlik boğunu kimse birinci şartı onun koygan nimesi ahlak güzel boğun idi. Bu asıl bir az oylap bakayım. Peygamberin melecik Müslümanın en ilgar Müslüman demedi. Mensipuanı ondak demedi. Unvanı ondak demedi. Çırayı güzelini ondak demedi. Yani iman bilen birlikte ahlak güzel ahlak yapılsa iman mı? Mükemmel iman mı? Sağlam iman. Demek sizden güzel işaretiniz iman değil. Güzel işaretiniz ibadet değil. Onda oğanca siyasi faaliyetiniz mı? Muşu körsetmenin ruhi boyunca menş lazım. Onda oğa vaxtıda siz Müslüman buluş itibarınız bilen, siyasi teşkilatının bir azası oluş itibarınız bilen, yanınızdaki qarindaş bir teşkilatka, qarindaşlık ruhi bilen, Müslümanlık ahlakı bilen, muamele kılalatımız. Bu ne? Oynanış lazım. Çünkü bu Müslümanlıkın takazası. Şundakla bir teşkilatka aza olan şahs, qanday teşkilat oluştan qat'i nazar, özünün teşkilatını hatalaşmaydıqanda qiyafetga kirib olmaslik. Yani biz en doğru yolda kirib olmaz. Yoki birdan bir to'g'ri yo'lda biz qolgandan hammasi xato yo'lda deb da'vo qilmaslik lazım. Çünkü bu siyasi hayatta yoki siyasi faaliyette mayli teşkilatning qaysi birisi olsun, yoki yetakchilarning qaysi birisi olsun, yoki shaxsiy a'zolarning qaysi birisi bo'lib qolsin, uning xatolashib qolishi tabiiy bir şey. Peygamberden başka her qanday bir insan xatolashir e'tiqodimiz. Unda o'ga vaqtida men birdan bir to'g'ri yo'lda, mening tutgan yo'lim birdan bir haq deb haqiqat monopolchilik qilmaslik lazım. Xo'sh. Belkim boshqalarni biz bilmaydigan bir yeri bor. Belkim insof bilan o'ylansa, qalbimizni oq qog'ozdek bir tozalab bo'g'asak, belkim boshqalarning tutgan yo'li bizning yo'limizdan afzaldir. Agar ilohiy vahiga uyg'un keladigan bo'lsa, Qur'on sunnatga uyg'un keladigan bo'lsa. Şuna bir yerde insaf lazım. Kalbimizni paklab meselege bağırış lazım. Bu azalınki ahlaki mesuliyeti. Bu mu kıskıcı bir izah. Kiyince köp yana toxtunumuz. Hem de mayli teşkilat reisleri, rehberleri olsun ya ki onun azabı olan olsun, bularınki ahlaki mesuliyeti qandaq bo'lish kerak degan dedigan bu her ikki sahadagilarning albatta cemiyetga nisbatan, xalqiga nisbatan, davosiga nisbatan qilishga tegishli majburiyatlar va elishga tegishli huquqlar bor albatta. Har qanday cho'ng kichik bo'lsin. Shu ikkisining o'rtasida hamda buning bilan yani huquq va majburiyatning kimi axloqiy munosabatlar bo'lgan, mas'uliyat bilan bo'lgan munosabat nima degan biraz. Mecburiyetning huquqning oldi turadiganligi aniq bir haqiqat. Aniq bir masala, ro'shan bir masala. En addisi bir misal alsa, bir yer ishlagan bo'lsak, maoshni oyning oxirida olamiz. Boshda olmaymiz. Oldida majburiyatini ado qilsa, majburiyatni ado qilib, ondan haqqini oldi. En oddiy bir misal. Xo'sh. Bu sebepten mecburiyetni huquqning oldiga qo'ya olmaydigan shaxs mayli yetakchi olsun, yoki a'zo olsun, yoki boshqa birisi olsun, uning siyosiy mansibining xarakteri qanday bo'lishidan qat'iy nazar, qaysi darajadagi yuksak maqomda bo'lishidan qat'iy nazar, bu odam u mas'uliyatning huddasidan chiqolmaydi. Chunki huquqni majburiyatning oldiga qo'yib olgan vaqtida qalaymaqonchilik kelib chiqadi. Tashkilot bo'lsa tashkilot, jamiyat bo'lsa jamiyat, shirkat bo'lsa shirkat. Ham ish taxammu parchalanib qoladi. Shundaqlam sog'lom bir g'oyalik bir tashkilotga majburiyatni ado qilishga huquqni talab qilish qat'iy yarashmaydi. Can baxtli oldu. Şuna deymizki mecburiyetni huquqning oldiga qo'yolmasa, ishlab chiqarishni iste'molchilikning oldiga qo'yolmasa, ya'ni mecburiyetni huquqning oldiga ishlab chiqarishni iste'molchilikning oldiga qo'ymagan vaqtida biz intilayotgan erkinlik, adolat huquqlarimizni qo'limizga keltirolmaymiz. Vatan millatni ozod mı qilolmaymiz, ham davlatni qurolmaymiz. Shunga huquq talab qilishi ilgari har bir odam, har bir shaxs o'zining majburiyatini o'zining sohasida kuchi yetgan miqdorda dukkanchi o'z dukkanchi, tijoratchi o'z tijoratchi, ilm sohasi o'z ilm sohasi, siyosatchi o'z siyosatchi, hammasi o'zining sohasida majburiyatni ado qilish lozim.
Buna bir misal alsak düşündürüş için. Epski özlerini mücahit deb qaraydigan hammasi emas tabi. Chunki sağlam e'tiqod bilan harakat qilayotgan har bir musulmon islom tasavvurida mücahit. Buni aniq bekitish lozim. Faqat Qur'on ko'tagini emas. Qalam ko'tagini, aql ko'tagini, fikr ko'tagini xizmat qilayotgan mücahit. Sağlam e'tiqodlik, sağlam axloqlik bo'lsin. Xo'sh. Özlerini mücahit deb qaraydigan ba'zi bir shaxslar yoki ba'zi bir qarindoshlar millat bizni baxsoldi deb xiyol qildi. Yoki ba'zilarida xiyol qilishmoqda. Halbuki millatga foydali bir amaliy ish harakat qilmay turib, bunday bir tushuncha kelib qilish. Jihad axloqiga uyg'un kelamdi siyoq. Siyosiy axloqqa uyg'un kelamdi siyoq. Chunki majburiyat huquqdan ilgari dedik. Majburiyatingizda ado qilib, endi haqqingiz bor. Masalan, 44-yildagi 3 viloyat inqilob Sharq Turkiston harakatininki 3 viloyat inqilobidan bir misal alsak, Ana yurt kitobidan qaysi bir batil yigitninki elib borgan faoliyatlari nihoyatda boy bir qizni o'ziga jalb qildi. Demak, boy vachchining bir qizniki u yigitga to'y qilmoqchi bo'lgan intilish nereden kelsa, ay yigitninki majburiyatni ado qilganlikdan keldi. Demak, u orzu qilib boqmagan bir narsa, yoki nechog'imiz men to'y qilay desam tegam tegmam degani o'zlikdan keldi. Bir misol. Bunaqa bir taxmi tushuntirish uchun misol olsak, sağ bilan misol olsak, jihad vaqtida, jang vaqtida jangga chiqadi. Ammo jang bo'lmagan zamonlarda tijoratchilar tijoratini, sahobalarning dehqonlari dehqonchiligini, hunarvanlari hunarvanligini va boshqa o'zining kasbi shug'ullanadi. Vaqt muntizam bir armiya shakllanmagan. Eninken davlatninki u qadar bo'lib maxsus mush shug'ullanib boshqa ishlar qilmaydigan u xil iqtidor yoki u xil iqtisod mumkin bo'lganligi uchun jang vaqti jang qiladi, qolgan vaqtida o'zininki kuchiga tayinib o'zininki turmushini qondiradi. Yana afsuski ba'zi bir qarindoshlar o'ziga munosib bir ish topishning o'rniga ish qilolmaydigan ahvollar mavjud. Ya o'qimaydi, o'ziga yarasha qaysi bir kasb yoki qaysi bir kurs deydi. Yo'q, biz bu yerga ish qilgan chiqmagan, ishlagan chiqmadi. To'g'ri, hamda bu nima maydon kammisa? Ya meni maydon. O'zining turmushini o'zi qandash lozim, boshqalarga xo'sh. Eg'irlikni tushunmas lozim. Bu bir onunki axloqiy majburiyati. Bu bir misol. Bunun o'xshash yana qanchalagan nuqtalardan misol chiqib oldi. Men faqat bir misolni o'tirib qo'ydim. Shunga siyosiy sohada, qaysi bir sohada bo'lsin, siyosiy sohada xizmat qilayotganlar axloqiy mas'uliyat sifatida majburiyat tuyg'usini oshirish lozim. Huquq talab qilishlikda majburiyat tuyg'usini oshirish, majburiyatni ado qilmay turib, huquq talab qilgan ishlardan voz kechish. Xo'sh. Va shuning bilan birlikda majburiyatni, huquqni oldi qo'yish lozim ekan deydigan bu ongni cho'qim shakllantirish intayin muhim deb qaradim. Bu huquq bilan majburiyatniki qisqacha xulosasi. Rahmat, Alloh razı olsun. Biz programımızı degan biroz qisqartimiz vaqtini deb shuni uzun qilib bo'lmayapmiz. Oxirida shuni bilan tugatsak, endi millat uchun ish qilayotgan har qanday mevilik daraxtlar, xuddi mevilik daraxt hujum uchirgandek uchrab turdi ekan. Biz oxirgi yillarda, oylarda ko'rib yetdik hammasini. Endi bir ish qilayotgan tashkilotlar hammasiga undaq tanqidlar kelmaydi deyilmaydi. Kelishimi kerak ham. Shu siyosiy faoliyatni jiddiy shaklda o'zini o'ngshab menish uchun millatning ijobiy tanqidlariga albatta ehtiyojli hamda. Mushu siyosiy faoliyatdagi tanqidningki mushu axloq bilan bo'lgan yoki axloqiy mas'uliyat bo'lgan munosabati qanday bo'lishi kerak? Mushuni bilan tugatsak. Biz tanqidning tafsiloti haqida keyin bir to'xtalish tegishli, chunki cho'ng tiyin bo'lganlik uchun. Bugun bu shu munosabat bilan axloqiy majburiyatlar bo'lgan munosabat haqidamizki, ijobiy tanqid, ya'ni ilmiy shaklda o'tirib qo'yilgan, adab, axloq ishida o'tirib qo'yilgan ijobiy tanqid millatning tinadigan o'pkisi. Xo'sh. Ham siyosiy harakatning yo'lini taxmi ro'shanlashtirib turadigan mash'al. Siyosiy harakatning taraqqiy qilish vositasi. Navot xatolik yuz bergan bo'lsa, xatolikni tuz to'lishningki axloqiy majburiyat hisoblanadi.
Shuning uchun siyosiy harakat a'zolari o'zlarini pat-pat tekshirib turishi, qaysi sohada bo'lsin, siyosiy harakat a'zosi bo'lsin yoki shaxsiy faoliyatchi bo'lsin, yoki u sohaning bizda yo'q bir musulmon deylik, musulmon bo'lsin, o'zini tekshirib turishi, xatolik bo'lgan bo'lsa tuzib turishi va yo'lini davomli kompasini tuzlab, to'g'rilab turishi lozim. Chunki Qur'oni Karim har bir musulmonlarni har qanday bir vaqtda yo'lini tuzlab turishga, o'zini tekshirib turishga, xatoliklar bo'lgan bo'lsa isloh qilishga buyurgan. Shu vaqtning o'zida bir xatolik yuz bergan bo'lsa, bu xatolikni boshqalarga otib qo'yolmay, yoki bu xatolikning sababini boshqalardan ko'rmay, o'zingni dastlab tekshiringlar. Ya'ni anda qilganlikdan deyishdan ilgari menda nima chatoq o'tdi? Mendagi xatolik nima yuz berdi deb boshqalarga qalpoq kaydirishdan ilgari yoki boshqalarga bir narsani otishdan ilgari o'zingizdan tekshiringlar. Mesela Kur'an-ı Kerim bu doğrusa kultum enna hada kul huve min indi anfusikum. Sizler mağlubiyetin çoğun bir misal ne kılıyor? Can meydanındaki mağlubiyet. Can meydanındaki mağlubiyet kanda ola biz mağlub kaldık deyip kaldık. Peygamber kumandan sizlere. Şunda oturup mağlub oldum. Nimişki mağlub olduk deyip kaldık. Nereden geldi mağlubiyet? Kur'an-ı Kerim dedi ki düşmandan sağına andak, düşmandan istihbarat mandak, onun askeri gücü mandak deyip onu demedi. Vaqt keyin tafsil to'xtalamiz bu oyatning tafsiri haqida. Bir program qilish arz. Balki undan bosh. Qur'onda dastlab o'zingni tekshirib. O'zingni ketkizib qo'ygan ya'ni echonladi. Illat sababni o'zingizdan topinglar. Unda o'g'a vaqtida har bir shaxs bu oyatning ro'yiga asosan o'zini tekshirib turishi axloqiy mas'uliyat. Hamda siyosiy harakat uchun intayin zarur bir nuqta. Çünkü siyasi hareket davamlı özünü mediyelise, biz onu kıldık, bunu kıldık deb maqta vurup kapqasa, bu siyasi cihetten kıngırlıkını keltirip çıkar. Ahlaki cihetten illet keltirip çıkar. Hem siyasi cihetten ahık çıkınışını keltirip çıkar. Mağrurluğunuş, özünü maqtaş siyasi hareketinin en çok düşmanı. Buna asasen ahlak körsetmesi üstü kurulgan tenkit nazariyse, siyasi hareketni taraqqiy qildirishda va siyasi hareketni xatoliklarni tuzishda yordami ko'p bo'ldi. Ya ko'p yordam berdi. Afsuski ko'plagan siyosiy tashkilotlar duch kelayotgan to'salg'i nima desa, bu tashkilotlarni, ya'ni ko'plagan tashkilotlarning yetakchilarida tanqidni qabul qilish eng to'g'ri. To'salg'i mishadan kelib chiqadi. Bu bir. İkinci birisi bir qism tanqid qiluvchi qarindoshlar tanqid qilgan chog'da islomninki nasihat qilishga adab axloqlarga rioya qilmaydi yoki tanqidni ilmiy shakl qilmaydi. Bu ikki taraf bir-birini moslashmaganligi uchun siyosiy harakat yo'limiz to'salib chiqadi. Birisi siyosiy harakatlarimizdagi, ya'ni siyosiy harakatlarning yetakchilaridagi, liderlaridagi ilmiy tanqidni qabul qilish eng tövelligi. Yani birisi tanqid qiluvchi qarindoshlarningki ilmiy bo'lmasligi yoki adab axloq rioya qilmasligi bu ishkilisi siyosiy harakatimizga to'salg'i paydo qiladi. Shuna bu nuqtadan deymizki a'zolarning har birisi yetakchilar bilan qo'shilib albatta doim o'zlarini tekshirib turishi, ijobiy ilmiy tanqidlar bo'lgan bo'lsa uni qabul qilishi, bu tanqidlarning o'ziga foydali bo'lganlar bo'lsa uningdan foydalanishi, bu siyosiy hayotimizda yuz berayotgan, pat-pat yoki yuz berib turadigan fikriy va siyosiy mushkullarning ko'pinchisini hal qilib o'tishga yetadi. Shunga buni qabul qilish ham buningki ilmiy bo'lishi, axloqli bo'lishi, ko'plagan fikriy va siyosiy va ijtimoiy aloqalarimiz yoki munosabatlarimizni hal qilishningki ochiqchadir. Köptün köp rahmet. Allah razı olsun. Qadrli ko'rganlarimiz, shuna qilib 35 minutda inshaalloh tugatgan bo'ldik. Qisqa qilib texnik miyag'izliq shaklda qilaylik deb programmani biroz vaqtini tushirgan bo'ldik. Qo'limizdan kelgancha inshaalloh oldimizga sonlardan shuna davom qilamiz. Haqiqatan bugungi butun vatan xalqimizningki umidi bo'layotgan, butun
milyonlagan xalqimiz bu zulümni tatip vatanda yaşayotganimiz bilyapmiz. Shularning eng cho'ng arzusi bo'lgan dunyoning har qaysi joylaridagi tashkilotlar Sharq Turkiston davosini qilayotganlar ciddi şekilde özünü mana shundoq islomningki nuri ostida o'zini taraqqiy qildirib, shu millatningki umidini bir kun bo'lsin ro'yobga chiqarish uchun o'zimizni shundoq mayli rahbar jihatdan bo'lsin yoki a'zolar bo'lsin, xizmatchilar bo'lsin va uni qo'llab shu tashkilotlarni tashkilot qilayotgan, orqasida turayotgan xalqimiz bo'lsin dunyoning har qaysi joylaridagi. Şunun güçlenishi uchun ijobiy shaklda kuch chiqargan vaqtimizda bir kun bo'lsin, bir minut bo'lsin baldur vatanimizningki mustaqillikka erisha oladiganligimizda inshaalloh shak yo'q deb qarayman. Chunki Rabbim bizning qilayotgan amallarimizga, bizning ko'rsatayotgan tirishchanliklarimizga, samimiyatimizga ko'ra natija beradiganlikka har bir aqidagisi buni bildi deb qarayman. Rabbim inshaalloh shuni muyassar qilsin hammamizni. Aldığımızdaki hafta Allah ömür verse yine bir sanda görüşükçe aman boğayslar. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi Teala ve Berekatuhu.